Kia Sonet-larga eng arzon narxlarda propan uстановка qilib beraman. Nimaga arzon deysizmi? Videoni oxirigacha ko'rsangiz aytib o'tamiz, hech nimani bekitmagan holatda. Aka, birinchi o'rinda miyani bilib oling. Miya spetsial mana shu miyadan qo'yishlik shart. Ya'ni 8 ta injektorga moslashtirilgan ADAX Polsha original bo'lgan miyalar. Va bu miyani afzallik tomoni, mana ahamiyat berib qo'yasiz, 12 ta viloyatda bemalol ko'rsatib olsangiz bo'ladi. Va undan keyingi o'rinda, miyadan keyingi o'rinda farsunkalar, xohlasangiz X original, xohlasangiz 01 shtrix kodi bo'lgan farsunkalar, xohlasangiz reduktorga keladigan bo'lsak, Atiker original bo'lgan reduktor, mana bu joydan originalini bilasiz bilan. Xohlasangiz Nordic reduktor, faqat ozgincha pul qo'shiladi Nordicga. Va balon qismiga keladigan bo'lsak, balon qismi 47 talik Belarus baloni bitta zapravka bilan 600 km harakatlanishingiz mumkin. Va fragment original shlanka, hid chiqarmaslik uchun. Va aka, qarang, bizda optimda narx, ya'ni original xomut bilan idealni qilib endilikda 4 million so'mga uстановка qilib beraman. Narxi yo'qdan bo'lsa bitta like bosib qo'ying aka. Va nima uchun arzonligini ham aytib o'taman dedim. Ya'ni bu akkaunt yaqinda boshladik. O'shaning uchun faqat hamma narsani tagida manfaat turadi. Ya'ni siz obuna bo'lsangiz, o'shanda bizga manfaat tushadi. Ya'ni siz obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak. Bu aksiyamizdan foydalanish uchun atiga 4 million so'mga Kia Sonet-larga propan uстановка qilib beraman. Qaytarib o'taman, bu original miyalar bilan boshqa joyda bunaqa narxdan topa olmaysiz. Obuna bo'lamiz. Bu videoni maksimum barcha Kia Sonet-chilarga yuborib qo'yamiz. Xizmatlarimiz qiziq bo'lsa, pastda raqam qoldiramiz. Novi gaz kechqurun bo'lsa-da sizga mashinangizga sifatli holatda propan yoki metan uстановка qilib beramiz.